Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. 716 bo'lsa, yangi bo'lsa, Cobalt yangi bo'lsa, Gentra bo'lsa ham barter qilamiz, ustiga pul beramiz. Lasetta Cobalt Gentralarga barterga bor. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia donus. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashina. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Belgilarini ko'rsatib o'tamiz. Mana 2005-yilda sonuv tramvaylar motorli avtomashina, akkumulyatorlar yangi turibdi. Propanmi? Metan. Aha, bo'ldi. Temir metan ekan. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Balonlarimiz yangi balonlar qo'yilgan 14lik diska balonlardan. Kraskasi qanday ekan? Kraskas petna bor. Petna metallari bor. Hamma joyda ikkita joyda bor. Ham bitta ikkita joyda bor. Super variantda mana. Bo'lik chuqurchamasi bor, baram bor avtomashinada. Oldi sistemani ko'rib turamiz. Qo'shimchasi bilan qo'yilgan 247 000 km masofani bosib o'tgan. Mishkarlari yo'qmi? Pulti bor, oddiy pulti. Oddiy pulti bor, ha? Aha, shumkasi ham bormi? Shumka ham bor. Shumka ham bor ekan. Mana orqa eshik afishkalari. Orqada ham mana aka bo'lik chuqurchamasi hammasi bor. Orqa bir ochib olasizmi? Mana aka avtomashina yon tarafdan to'liq ko'rinishi. Mana temir metan ko'rib turamiz, kapaklar. Mana zapas balonlar ham joyida. Toza avtomashina. Narxi qancha bo'lyapti aka? 57 million narx qo'yishyapti. Variantiga berasizmi? Barter qilamiz. Barter bo'lsa bor, Lasetti. Lasetti 1.6 bo'lsa, yangi bo'lsa, aha. Cobalt yangi bo'lsa, Gentra bo'lsa ham barter qilamiz, ustiga pul beramiz. Lasetti Cobalt Gentralarga barterga bor. Lekin leasingga yo'q, to'g'rimi? Aha. Savdosi qanchagacha bo'ldi ekan? Savdosi 52 qilyapti. 52 bo'lyapti, berilmayapti avtomashina. Qancha o'tsa kelishsa bo'ladi, naqd bo'lsa? 55 ga yaqin bo'lsa beraman. 55 ga yaqin bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringiz? 97 kodi bilan 351 5080 raqamlari. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Donov Moshina motorda metallarimiz bor, super konserv variantidan. Akkumulyator ham yangi ekan-a? Machka. Kraska tozami aka? Bir tomchi kraskasi yo'q. Ha, balon ham yangi. Chamaroy yangi balonlar turibdi. Xo'p, ana salonni ko'rsatadigan bo'lsak, hali polik chol qilinmagan. Hozir probegini ko'rib o'tamiz. Probeg 106 000 km masofani bosib o'tgan. Audio sistemasi o'zining audio sistemasi turibdi. Qarab qo'ysak. Orqasini. Bo'l. Orqasida mana aka temir metani bor avtomashinada. Choklarni bir ko'radigan bo'lsak, mana chok qismlari, zapas balonlar joyiga turibdi avtomashinada. Narx qancha bo'lyapti endi aka? 63 million narx qo'yishyapti. Variantiga? Variantiga faqat narx bo'lsa kelish bo'ladi. Denovdikimi? Denov Moshina Bozori. Aha. Birdan zavoddan ana chiqarilgan, ha? Bir qo'l mashina avtomashinada. Dokumentlarda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Qanchadan o'tsa kelishsa bo'ladi aka? Kelishamiz. Telefon qilsa qanchadan o'tsa? Nechidan o'tsa telefon qilsin sizga? 58 dan o'tsa telefon qilsa bo'ladi. Nomeringizni berib qo'ying. 91 kodi bilan. 517 1281. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi mana. Sonuv tramvaylar motorda. Metallarimiz sonovga qilingan, akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Balonlarimiz o'rtacha sasenda turibdi, ancha ish beradi. 13lik diska balonlar. Salonimizni ko'ramiz. Salon eshik afishkalari prostoy variantidan. Poligimiz bor, chiholimiz bor, pioner magnitofonimiz bor, 310 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Audio sistema bu tarafga ham joylashtirilgan ekan. Orqasini ochib qo'yamiz. Orqa eshik afishkalari. Orqada ham poli chiqol hamma narsasi bor, ko'rib turibmiz mana. Mana tarafdan ko'rinishi. Xo'p, temir metanmi aka? Temir metan. Zapas balonlar joyida turibdi. Orqasini yopib qo'ysak, orqa eshik balonlar ham bor ekan mana.
kraskasi qanday bo'lgan aka? Shunchaki bezak uchun sepilganmi-ki yo yo'q? Petna bor. Aha, petna bor. Aha, narx qancha bo'lyapti o'zi? Narxini 38 deyapti. 38 million narx qo'yishyapti avtomashina. Kelishtirib bersa, variantiga ham berasizmi? Yo'q. Faqat narx bo'lsa, kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'ldi? Savdosi 32, 33. 32, 34 savdosi. O'z dedingiz qancha endi? Qancha tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. Kesin gaplaşamaz. Telefon kısa, gaplaşsa böyle. Ne veririz? 97'lik. 97 kodu bulan. 350'lik. 350'lik. 03. 03. 39. 39. Hayırdaki? Denov'da uzun hafta başlayacağız. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir son gibrid motorli to'rt avtomashinamiz metallarimizga cho'q sanoqqa qilingan. Mana yon tarafimizdan ko'rinishlari. Hop, 13 mi balon? Sariq. Sariq. Balon 13 likmi aka? 14 lik. 14 lik. Salonni ko'rsak. Super salon. Poligimiz bor, chiqol bor avtomashinada probeg 350 000 km masofani bosib o'tgan salonda etak boshqa o'zgartirish yo'q. Mana avto sistemasi, mana qaysidan. Orqasini ochaylik. Ochildimi? Qaysi garishkalar mana. Orqada ham polig chiqol. Asi bor. Shumka ham bo'lgan ekan-da. Tarafdan ko'rinishi. Orqasini ochib ko'rsak. Mana metan. Temir metan. Zapas balonlar joyida turibdi. Bu narx qancha bo'ladi degan ekan? 42 deyapti. 42 million narx qo'yishyapti. Variantiga berasizmi? Variantiga yo'q, faqat narx bo'lsa kelish bo'ladi. Qayerdagi? Denovda o'zining avtomashinasi. Savdosi bo'ldimi hali yo birinchi chiqishimi? Savdosi bo'ldi. 32 bo'ldi. 32 bo'ldi, bermadingiz. O'zingiz dedingiz qancha endi? Bozor ketarganmi? Qanchadan o'tsa gaplashsa bo'ladi siz bilan endi? 37 dan teparoq bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan. 711 85 55. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1998 dedingizmi? 98-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Motorlarni ko'rib o'tamiz hozir. Sonus tramvaylar motorida metallarimizgacha ustanovka qilingan avtomashina. Supermi, prosto mi varan? Chiqlarni ko'rinishi. Qayta kraska bo'lganmi bir aka bu? Ustidan bir sepilgan. Balonlarni ko'rsak 13-lik diska balonlar qo'yilgan. Hali o'rtacha senda ancha ish beradi. Salonimiz super ekan. Super best konserv varianti bo'lgan. Hop, polik chiqolam narsasi bor, bari ham bor avtomashinada. Salonimizda to'liq ko'rinishi, probeg 606 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, mana tom qismlari. Orqasini ochib qo'yaylik. Orqasini ochmaysizmi? Ana canım sağsın. Mana orqa eshik ochishlari. Orqada ham polik chiqollarimiz bor. Ko'rib turibsiz mana. Tomondan ko'rinishi. Temir metan mana. Zapas balonlar joyida. Shunga qo'yilgan, ha? Shunga joyida. Mhm. Shunga qilingan. Narx qancha bo'lyapti aka? 42 million narx qo'yishadi. Variantiga bor? Yo'q, faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Boshin tumani avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lib qoldi aka? Birinchi chiqishimi? Birinchi chiqishi hali savdosi bo'lgani yo'q. Dedingiz qancha endi? Qancha o'tsa berasiz? 40 atrofi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99 kodi bilan. 968. 968. 24 54 mi? 24 54. 7000 halol probegga 4 ta miyaki balon to'qilgan. Aha. 4 ta miyaki balonlar qo'yilgan ekan. 17000 probeg deyapti. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Mana akalar yana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan 4-pozitsiyadagi Ravon brendidagi Nick Cobalt.
Bana Cobalt söyleyen abonacılarımız 2019 yılında işlep çıkarırken Cobalt bana. Bana Cobalt söyleyen abonacılarımız 2019 yılında 2019 yılında işlep çıkarırken 19 ahırı. 40 mıydı? 40 mıydı? Orka tanırıfka kılın gene kendine. Ruhsatlamaya mı? Tanırıfka ileride ruhsatlamalar olan. Variantiga boshdan qancha berdi? 23 kam. Kamida 23 berdi, qolgan variantga kelsa bo'ladi. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 ekan. Oldi.